Reyting tushib ketsa, ishlamay kutib o'tirsa ko'tarilmaydi. Ishlab ko'tarish kerak reytingni. Reytingni ustiga bossa, pastroqqa качество работа bor. Oxirgi 150 ta zakazni itogosi bilan reyting qo'yiladi. Menga shu 150 ta zakazga birorta klient yomon baho qo'ymagan. O'shaning evaziga reytingim 5 bo'ldi. 1-2 kun oldin qaysidir klient niska otsenka qo'ygan ekan, 4.94 ga tushdi. Endi uni biron konflikt bo'lgan emas klientlar bilan. Nima uchun qo'ygan sababini ham bilmayman. Hay deb e'tibor qilmay yursam, Yandex сообщение yubordiki, o'z chatga kiraman. Mana система deyapti, зафиксировала, что недавно вы получили незаслуженно низкую оценку. Klient besabab niska otsenka qo'yganini sistema bilib qolib, udalit qilgan. Bugunisi yana 5 ga ko'tarildi reytingim. O'sha uchun bu reyting tushib ketsa, texpodержкani yozib, klientlarga nima qilib, yoki taksoparkka murojaat qilib, reytingim tushdi. Vaqtni yo'qotgandan foyda yo'q. Ishlash kerak. Keyingi 150 ta zakazni itogosi bilan reyting yana yaxshi bo'lib ketaveradi. Klientlarni ham insofiga ko'p narsa bog'liq. Ana shu качество работani mana shu yerdan kirib ko'rsa bo'ladi. Menga ham bo'lgan niska otsenkalar keyinchalik yaxshi bo'ldi. Klientlarni настроенияsiga ham ko'p narsa bog'liq. Ba'zilari o'zidan o'zi niska otsenka qo'yadi besabab. Mana shu reyting masalasini o'zlaringiz bilib, qanday ishlab ko'tarishlarini bilib olinglar. Tushunmagan joylaringizni tushuntiraman. Yozinglar lichkaga. Taksoparkimizni profilga yozinglar, o'zim javob beraman, yozaman.